Jigar yaqin, palov yaqin. O'pka to'qmasi kamroq shuning Man boshqa sizlarga aytdim, o'pka to'qmasi qattiq ko'p bo'lsa, o'sha yaxshi eshitiladi. Eng ko'p bo'lsa nima? Yon boshqa. Shuning uchun bu yerda juda yaxshi ovoz birlash seziladi. Так, keyingisi bu elastik, rigidli. Так, qana qilib aniqlar ekanman? Elastikligini aniqlash o'sha tomonda, da, yon boshqa, pastki qismga qo'yiladi. Bitta samoy glavnoy это вот локти раздвинуть. Вы кто подразумевает? Tirseklarni iloji boricha to'g'ri qilganda mana bunaqa pasaytirib turib qilsangiz kuchingiz yetmaydi. Hech kimni kuchi yetmaydi. Mana bunaqa qilganda tirseklarni локти раздвигают в сторону, у нас сила именно на ладонь будет тогда. Ваши ikkita kaft bilan tirseklarni mana bunday qilib qo'yib. Ko'kraq qafasi pastga tushib ketish kerak emas. Da? Yuqoriga ham ko'tarish kerak emas. Pastga mana oxirga qovurg'alarga Anda koyalım size. İki rak oldu bana var koyup mantıklı oturup korunlar. O arkada fazla koyamaydı. Kendi bu kayıttık ki geldi yine kokrek kafası bas kendimde. Bana manda koyup. Gördüler? Pружина kokşak. İki matta. Все. И по-другому мы чувствуем пружинку. Раз, расправляется. Грудная клетка эластичная. Биады хамасын тапшырыли. Эй, ахырын тапшырыли. Манда қолды қойсын, да көрбарик, кингесі бар кет тапшырыли. Oshqozonga qo'yilmaydi-ku. Xanjar sima o'simtani ustiga qo'ymaysiz-ku. Sindirib olishingiz mumkin-da. Ктифоиды. Shuning uchun qatki нижняя треть грудины. Не на процесс ктифоиды. Нижняя треть грудины. Orqadachi. Mamada qo'l tushsa, boring boshqa safar kelasiz deymiz. Потому что симметрик. Mana позвонок-da и бёдра. Mana qaraylar, всем видно. Поворачивайте, потяните, пожалуйста. Mana. Kuchayganmi, bundan ham ko'p. Nima bo'lsa, agarda juda ham stela yumshoq bo'lib ketsa, mo'rt bo'lsa, вообще как пружинка bo'ladi, да? Agarda qattiqlashgan bo'lsa, u qariladi, elastiklik yo'qoladi-ku. O'sha qanchalik detrigidnosti kuchaygan deb ichki rivojlangan bo'lsa, ovoz birlash nima bo'ladi? Kuchaygan. Bu fiziologik. Поэтому сначала лучше норма. Вот найдите нормостеника. Он да норма. Ким, перепроверьте у братишки. Она была да, ким да брат карничка мосса, если нам это ахарда корга кормили, да? Или с ожирением у нас. Поэтому мы просим что сделать? А просто им лучше попросите. Втянуть живот. Чем где партия в парне? Манкарита корга я, когда я шкура, да? Сразу куеварам кольды, на постановление. Mana shu oxirgi qovurg'a yoyi bo'yicha bu yerda ham ko'rinib turibdi o'zi. Lekin adashmaslik uchun ichizga tortib turing desangiz, qovurg'a chiqadi oxirgisi. O'shanga yoki biladi bemalolini ko'rsak bo'ladimi? Qovurg'a yoyi bo'yicha ikkala barmoqni olib kelamiz. Necha gradus? 90. 90 gradus. Normostenik shunda. Значит, астениклада mana qovurg'alarni birinchi yoygansa mana bunaqa bo'ladi. O'tkir. Gidrostenikda mana bunday bo'ladi. O'tmas. Bu mashu barmoqi oxirga qovurg'a yoyi bo'yicha qo'yilib kelib biriktiriladi. Mana qo'lim tegdi qovurg'ada. Tushunarlida epigastral burchagini aniqlash.